Biz sevib tomosha qilgan kinofilmlar qanchalik mohironalik bilan suratga olinmasin, ulardagi ayrim xatoliklarga ko'zingiz tushadi. Salomatsizlar, kanalimizda sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugungi top 10-taligimizda siz tomosha qilgan va e'tibordan chetda qoldirgan kinofilmlardagi xatoliklar to'g'risida gaplashamiz. Videolavhamizni Gladiator filmidan boshlaymiz. Mazkur filmda qariyb 2000 yil oldin bo'lib o'tgan voqealar tasvirlangan. Maximusning arenadagi jangida oddiy tomoshabinlar qatorida kamerasi bilan birga turgan muhandisga qarang. Havo harorati yuqori bo'lgani sababli issiqqa chidolmasdan aholi plastik idishlarda suv olib kelganini ham ko'rishingiz mumkin. Mana bu oyoq kiyim esa odamni hayron qoldiradi. Rimliklar bunday oyoq kiyim kiyishganiga ishonish qiyin. Gladiator janglarida bunday hodisalar ko'plab uchrab turadi. Filmning oxirida esa juda og'ir tan jarohatlar bilan yiqilgan Maximusning boshi yostiqchada ekanligini ko'ramiz. Bu yerda esa bosh qahramon jarohatlanadi. Va Germaniyadan Ispaniyagacha bo'lgan masofani bosib o'tsa ham qon to'xtagani yo'q. Axir Germaniyadan Ispaniyagacha eng kami 1 oylik yo'l. Bizda esa keyingi qahramon Sher Yurak. Shotlandlar va Angliyaliklar o'rtasidagi jangni o'zida ko'rsata olgan bu filmda ham operator xatoliklarini ko'rishingiz mumkin. Masalan, bu otliqlar o'zlarini qiynab yurishgan bir vaqtda kadrga tushib qolgan avtomobilni ko'rishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, kinofilmda o'rta asrlar tasvirlangan. Yana bir e'tiborli lavha, o'sha vaqtlardagi bosh kiyimini hozir ham uchratasiz. Siz bu yerda Mel Gibson yugurib ketayotgani va keyingi kadrda esa uning qo'lida qilich paydo bo'lib qolganini ko'rishingiz mumkin. Filmning dastlabki daqiqalaridayoq oq ko'ylakda paydo bo'lgan bosh qahramon Tony Stark ekran ortiga o'tgandan so'ng u qora ko'ylakda paydo bo'ladi. Keyingi kadrlarda ham uni qora ko'ylakda ko'rishingiz mumkin. Bunday holat Bruce Willis o'ynagan kinofilmda ham uchrab turadi. Bunday liboslar o'yinini juda ko'plab filmlarda kuzatiladi. Nafaqat aktyorlar ustidagi libosi, balki teri rangi ham o'zgarib turar ekan. Terminator filmidagi bu holatga nima deysiz? Yuk mashinasi ko'prik ustidan sakrab, oldingi oynalari tushib ketdi. Keyingi kadrda esa ular yana joyida. Hammamizga tanish bo'lgan Deadpool. Filmning dastlabki daqiqalarida bosh qahramon chap qo'lining kaft qismini kesib, trassaga sakrab qochib qoladi. Lekin sakrash vaqtida uning chap qo'liga shikast yetmaganini ko'rishingiz mumkin. Oxirgi samuray filmida, oxirgi jang sahnasida bosh qahramonning oti safdagi askarning nozik joyiga tepganini ko'rishimiz mumkin. Bu holat ssenariyda bo'lmasa ham, askarga tan berish kerak. Va yana Temir odam filmiga qaytsak, epizodlarning birida bosh qahramonning jarohati chap ko'zidan o'ng ko'ziga o'tib qolganini ko'ramiz. To'g'ridan-to'g'ri efir vaqtida esa bu yozuv bizni hayron qoldiradi. Axir bu yerda jonli efir degan so'z bo'lishi kerak edi. Harry Potter filmida ham ozmuncha xatoliklar bor. Masalan, Malfoy va Harry o'rtasidagi bu jangda bolalar orasidagi operatorni ko'rishingiz mumkin. Agent 007 filmidagi bu holatga qarang. James Bond o'z mototsiklida o'tirganda uning ortidagi bu ishchiga nazar soling. Qiziq, u nima bilan band? Karib dengizi qaroqchilari. Kapitan Jekchita kemasida vaqt bo'ylab sayohat qiluvchi odam bor ekanligiga ishongimiz ham kelmaydi. E'tiboringiz uchun rahmat do'stlar. Kanalga obuna bo'linglar. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib bizni ham xursand qiling.